Ko'rishingiz mumkin. Eng qizig'i bor. Hozir aylanib uy egalari bilan chokini oqtardim. Qani bu yerda chok? Qani edi? Mana shu chok mana. Mana shu chok bor. Sal qorong'iligi bilinmaydi, lekin mana shu chok bor mana. Ko'rindi. Nihoyatda go'zal ish qilishibdi. Menga yoqgan fason, pastga kir yig'ilmagan. Promoy tikketilarni o'zi keyin tikkali qo'yishgan, chaqlab, o'ta akkuratli bo'libdi. Mahsulotni o'zimiz yetkazib berganmiz. Akam ham xudo xohlasa mana ishlardan minnatdorlar. Reklama qilgangacha mana shunaqa ish sifatli, chotki ustalar reklama qilish kerak. Alhamdulillah, va chotki yorib olish, bu arzonni ham chiroyli qilishibdi. Arzon mayli. Hozir yerda sirchilar ishlashyapti ekan. Ha, tashqarida darvozaxona ham bor. Darvozani eng skromli fasonda qilishibdi. Menga shaxsan shu fason yoqadi. Odam zeriktirib qo'ymaydi. Hozircha qorong'i tushib qoldi, shomga